Hay hay. Hay. Assalomu alaykum akalar. Va alaykum assalom. Sizlar yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi o'tirganingiz. Bitta narsa so'rab olsam, maylimi aka? Ha? Mayli, mayli. Ha, siz o saylanayotganingizda meni saylasanglar, rohat, farog'atda yashaysizlar deydingiz. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri shunday deganman. Ha, shuni hozir nima bo'lyapti hozir endi? Ha? Muhiddin Jabborovich, aytingchi, men deputat bo'lib saylanmasdan oldim. Ular bu kanalga obuna bo'lgin, tushundingmi? Qaysi ko'chada yashar erdi? Mexanizatorlar ko'chasida yashardinglar. O'lmang, o'lmang. A, hozirchi? Nima hozir? Ko'chalarning nomi nima? Hozirmi? Ha? Rohat farog'at. Xo'sh, qayerda yashayapsiz ekan? Qarang, odamlar ham sodda. Tish dam olgan ham qo'yishmaydi.